Farg'ona davlat universitetida sportning boshqa yo'nalishlari qatori futbolni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Talabalar va murabbiylar uchun yaratib berilayotgan zarur sharoitlar sportsevarlar orasidan mahoratli o'yinchilarni kashf etmoqda. Ayni paytda talabalarning imkoniyat darajasini kengaytirish, ularning bilim va ko'nikmalarini xalqaro darajaga ko'tarishda tashkil etilayotgan turli ko'rinishdagi tadbirlar, o'quv amaliy seminar mashg'ulotlari va taniqli futbolchilar ishtirokidagi jonli muloqotlar sportchilarning mahoratini oshirishga xizmat qilmoqda. Prezidentimizning ommaviy va professional futbolni har tomonlama rivojlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida oliy ta'lim muassasasida uyushtirilgan navbatdagi tadbir ham ana shularning biri bo'ldi. Unda jismoniy madaniyat fakulteti talabalari o'z davrida nafaqat Farg'ona, balki o'zbek futboli rivoji uchun munosib hissasini qo'shgan futbol afsonalari bilan uchrashdi. Tadbir davomida ishtirokchilar futbol olamidagi bosib o'tgan umr yo'llari haqida talabalarga so'zlab berishdi. Yangi O'zbekiston yoshlarini mamlakatimizda yaratib berilayotgan zamonaviy sharoitlardan unumli foydalanib, yurt sha'nini xalqaro maydonlarda himoya qilishga qodir bo'lgan farzandlar bo'lib kamol topishlariga ishonch bildirishdi. Uchrashuv yakunida faxriylarga Farg'ona davlat universitetining tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari topshirildi. Shuningdek, bir guruh faol faxriy futbolchilarga yoshlar siyosati va sport boshqarmasi hamda sport tashkilotlari faxriylar kengashining mukofotlari va sport faxriysi esdalik nishonlari taqdim etildi.